Assalomu alaykum va rahmatullohi obunachilarimiz, yaxshi bo'lsanglar. Haftaning bozorga, Urganch baliq bozoriga keldik. Video davomida ko'p kuzatib boraverasizlar. Men sizlarga baliq narxlarini tanishtirib o'taman, esa boshladik. Yine obunachilar, baliq narxlari, yine sazanlarni chalg'an. Necha olibdi ekan sazanlar? 40 ming so'mmi? Yine 1,5. Yine obunachilar, 1,5, 1,300 chiqadi kilosini. Har xil sazanlarga qaranglar, ba'zi so'raymiz. Necha ekan sazanlar? Assalomu alaykum. Necha, 60? 60 ming so'm. Necha kilo chiqadi bular? Yine 2, 2,5 kilo chiqib boradi ekan yine sazanlarimiz yine. Yine har xil variantlarni. Nechadan ekan? Assalomu alaykum, sazanlar. 58. Necha kilolik bular? 2 kilo, 1 kilo 700. 2 kilo, 1 kilo 700 ekan. Bularning may boshlar? 25 dan. Bular 1,5, 2 chiqadi axir. 1 kilo 200. 1 kilo 200 liklar ekan yine obunachilar. Yaxshi, rahmat sizlarga, sizlarga. Necha ekan may boshlar? Assalomu 30 ming so'mmi yana? 1 kilo 200, 1 kilo 300 chiqib boradi. Sazanlarning? Sazanlarni ham aytib bering. 65 ming so'mdan ekan, 2, 2,5, 3 kilogram chiqaveradi yine bularning yine. Obunachilar. Yine bu yoqda to'g'ri pishirib turibdilar. Necha oldi? Assalomu alaykum. 30 danmi? Necha kilo chiqadi bular? Kilo 600, 700. 1 kilo 600, 1 kilo 700 chiqadi ekan. Qarasi qancha oldi? Assalomu alaykum. 20 ming so'mdan yana. Bularning 25 ming so'mdan. Yaxshi, rahmat. Ha, chiqadi. Piyoz trilo bor ekan bu yerimizda. Piyoz trilo qancha oldi? Assalomu alaykum. 55. Yine 2,5, 3, yine kattalari 4 kilo aradan yaqin chiqadi obunachilar. Yine. Sazan ne? 65 ming so'm. 2, 2,5 kilo chiqadi axir. Mana 3 kilo, 4 kilo odam ham chiqaver ekan. Laqqalaning bu. 25? Yana 25 ming so'mdan ekan laqqalarimiz yana. 3, 4, yana har xil kilolarda chiqaveradi yana obunachilar. Yaxshi, rahmat. Yana may boshlarimiz bor. May boshlar qanchadan ekan? Assalomu alaykum. 35 necha kilo chiqadi bular? Yana 2 kilo chiqadi ekan yana may boshlarimiz. Yana har xil variantlarda obunachilar. Necha ekan sazonlar? Assalomu alaykum. Bular 55, bular 60 dan ekan obunachilar. 2, 3, 4 kilo chiqadi, bular 2, 2,5 kilo chiqib boradi. Yaxshi, rahmat. Yana obunachilar, bu yoqda laqqalarimiz bor ekan. Laqqani esa yo'q o'xshaydi bu yerda, hech kim ko'rinmaydi. Yana. Sazonlarni so'rang. Sazon necha oldi? Assalomu alaykum. 55 ming so'm. Necha kilo chiqadi bular? 1 kilodan 1,5, 1,600 dan местный sazon ekan. Yaxshi, rahmat, savdolar bersin. Obunachilar, baliq narxlari shunday bo'lib turibdi. Keyingi prямой videolar ko'rishguncha xayr. Sog'-omon bo'ling, like, подписка bosishni unutmang. 40 ming bo'lsin, ozgina qolib turibdi. Sog'-omon bo'ling.